assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari sizlar bilan bugundan ielts listening darslarini boshlaymiz ushbu darslar asnosida biz cambridge IELTS cambridge Practice kitoblarining 5. qismidan foydalanamiz test listening testini birinchisi section 1. one birdan to'rtgacha bo'lgan savollarni bugungi dars asnosida ko'rib o'tamiz demak listening savolni bajarishdan avval biz oldin biz shartini o'qib olishimiz kerak and or a number. ya'ni e'tibor beradigan bo'lsak bir raqam yoki x so'zga qaraganda ko'p so'z ishlatmang deyilibdi demak mazmunan tushunsak ikkita so'z yozishimiz mumkin ekan ikkita İk so'zdan ortiq so'z qabul qilinmaydi demak listiningni eshitib ko'rishdan avval biz grammatik tahlil qilib olishimiz kerak Type of transportation debdi. transportning turi demak transportning turi deganda bizlarga transportning turi aytiladi va birinchi yozilishi kerak bo'lgan so'z ot so'z turkumida bo'lishi kerak ekan agar hozir to'xtang so'z qo'shish imkoniyati bo'lsa mana bu yerga yozib ketamiz birdan yozib olamiz bizga demak birinchisiga ge ot kerak audiodan shu ot so'z turkumiga doir bo'lgan so'zlarni qidirib topamiz group size. guruhning maksimum o'lchami maksimum deganda eng ko'pi nazarda tutiladi demak eng katta son deb yozib olamiz keyingisi dat keyingi sayohat sanasi demak bu yerga vaqt aytiladi sana kerak keyingisiga hotel name asosan mana shu hotel namelar qanday e aytiladi alifbo bilan spelling qilib beriladi harfma harf, -harf aytiladi demak mehmonxona nomi yana ot so'z turkumi kerak bo'ladi bu qavs ochib yozib qo'yamiz harflab aytiladi ana endi shularni audiodan diqqat bilan eshitib topishimiz kerak yo'qsa agar mabodo javobni yo'qotib qo'ygulik bo'lsak hozir tayyorgarlik qismidamiz baribir qayta va qayta eshitishimiz mumkin Avvalo, listening listening mahoratingizni oshirish uchun uyda ko'proq mashq qilish kerak va bu mashq qanday qilinadi desa audioni qo'yib eshitib yozishga qi harakat qiling yoki birinchi gal boshlaydiganlarga maslahatim E, subtitrga qarab tinglashni ko'proq maslahat beraman buning uchun eng zo'r manbalarni tavsiya qiladigan bo'lsam bbc learning english bor olti minutlik siks minut english degan o'sha bbcda audio xabarlar chiqariladi yozmasi bilan birgalikda buni telegram kanallaridan bemalol topishingiz mumkin birinchi mana shundan boshlab sekin asta ingliz tilini tushunish mahoratiga yetib borganingizdan keyingina eshitib yozib ana undan keyin mustaqil bitta bitta gap to'xtatib eshitib tarjima qilib listeningngizni oshirishingiz mumkin bugun to'g'ridan to'g'ri biz bitta bitta gapdan eshitib tarjima qilib listeing mahoratini oshirishni amalda sinab ko'ramiz unday bo'lsa boshlaylik ovozni ko'tarib olamiz yuqori darajagacha demak biz savollarni javobini birgalikda yashaymiz har bir gapni to'xtatib inglizchasini aytib o'zbekchasini aytgan holda tarjima qilib birgalikda yashashga harakat qilib ko'ramiz Listen carefully and answer questions one to four. Listen carefully, answer question one to four Good afternoon dream time Good afternoon dream time and yani good afternoon Hierley Kun dream time bu uh, dream time şu vaxtı desek ola, arzuları vaxtı. Lekin bu yarı kampanya nam var Travel, how can I help you? Dream time travel, yani dream time sayağıt təşkilatı. How can I help you deyildi? How can I help you? Mesin ya kanda bir alım anlı Oh, hello. I'm interested in the holidays you offer along the coast near here. masalan endi shuni eshitdiku tushunmay qoldik qaytaramiz audioni qaytardim testni ochaman yana bir marta qo'yaman hello, I'm interested in the holidays endi eshitgan bo'lsak diqqat bilan eshiting dona dona qilib aytaman oh hello i am interested in the holidays so'zi aytildi davom ettiramiz keyingisi offer along the coast near here. you offer along the coast near here bo'ldi ya'ni oh hello salom i am interested in men qiziqdim And the holidays ta'tilga ya'ni qanday ta'til you offer Offer taklif qilmoq siz taklif qilgan ta'tilga along the coast. Coast qirg'oq along bo'ylab qirg'oq bo'ylab siz taklif qilgan ta'tilga men qiziqdim near here bu yerga yaqin bo'lgan joydagi tushundik a yo yana bir marta qaytarib qo'yamiz agar qaytarish imkoniyati bo'lsa o'zini qaytarar qaytararekanmiz diqqat bilan eshitamiz demak tushunarli bo'lgan bo'lsa davom etamiz endi endi shu operator qiz javob beradi bu coast. Yes, ha we biz operate tashkil qilamiz several bir necha tor sayohatlarni up the cost qirg'oqgacha ya'ni biz qirg'oqqacha bir qancha sayohatlarni tashkillashtiramiz In the where in particular did you want to go? Where in particular did you want to go, Wold? Yani where Kayerge? In particular, Einer, sir, did you want Sin Hochlysen to go? Sin Einen Kayergeborgian Hochlysen, dip Surad. Well, I like the sound of the holiday that mentioned Wales. hop well i like the sound of the holiday xo'sh i like men like, yoqtiraman like the sound of the holiday bayramning uh, tovushni that mentioned wells Mentioned esladi wells kitlar kitlarni eslagan bayramingizni yoqtiraman watching? Oh, Oh, whale whale watching that's that's our our watch watch experience. It... Oh, that's our whale watch experience. ha bu bizning kitlarni tomosha qilish experience bu yerda taassurotbonasi kelyapti kitlarni tomosha qilish taassuroti yo'e tepada yozib qo'yil, holiday name deb bayram nomi bo'lsa well watch experience demak bu bayram nomi ekan tepadagi bo'sh o'rin to'ldirildi well watch deb endi biz bilasiz ina javoblar ketma ketlikda beriladi demak birinchi qism ketdi well watch ishlatildi ana endi hoide ikki kun deb aytadi ana undan keyin esa type of transportation javob beriladi biz mana shunga diqqat bilan eshitishimiz kerak it's very popular and it's based in a lovely little town with nice beaches It's very popular and it's based in a lovely little town with nice beaches. It's very popular bo'lsa u juda ham mashhur and it's based in a lovely little town with nice beaches bo'lsa, u ayniqsa kichik ajoyib qirg'og'i bor bo'lgan kichik shaharchada ya'ni qaysi kichik shaharchada bo'lsa watch experience o'sha kichik shaharchada ajoyib qirg'oqlari bor bu. bo'lgan joyda bo'ldio oh, right. right. oh, yaxshi u qancha vaqt davom etadi endi qarang degan joyga keldik its two days uh javob aytildi its two days İki gün. Yani iki gün devam ederken. That includes four hours travel time each way from here. That includes four hours travel time each way from here. Bu, yani iki günlük sayahat, uz içi galadı. Tört saatlik sayahat vaxtını, yani bu yerden çıkanda to manzilga yetguncha bo'lgan joyda to'rt soatlik sayohat vaqtini o'z ichiga oladi va bu narsa ikki kun davom etadi ya'ni sayohat uzunligi e, uzoqligi sayohat uzunligi uzoqligi sayohat vaqti deya qolaylik good good i i don't don't want want to to be be away away any any longer longer than than that that men unga qaraganda ortiqroq vaqt bo'lishni xushlamayman ya'ni aytishyaptiki operator qiz aytyapti bu yerdan sayohat boshlanadigan bo'lsa to'rt soatlik yo'l bilan o'sha manzilga yetiladi deydi yigit javob beryapti yo'q men menga ma'qul men o'zi to'rt soatdan ziyodini yoqtirmayman deya javob berdi mazmunini shunday tushunishimiz mumkin so so is that by coach? So, is it by coach coach xo'sh bu kareta orqali qanday bo'ladi dedi ya'ni kareta shu transport vositalari orqali qanday bo'lishi mumkin ana endi bizdan transportation qismiga yetib keldik actually actually it's it's by by minibus keldiks b asl actually aslida it is by minibus bo'lsa shu mini bas ya'ni kichik avtobuschada bo'lyapti type of transportation demak bizga javob topildi biz mana shu yerga javobni kiritishimiz kerak javobni yozamiz demak ot kerak edi yani, biz otni topdik u mini bas ekan ya'ni by minibas kichik avtobus orqali birinchi savolning javobi topildi endi biz ikkinchisini topishimiz kerak Maximum group size eng katta guruh soni We like to keep those tours small and personal so we don't take a whole coach load of people. We like to keep those towers small and personal so we don't take a whole coach load of people. We like to keep the Those Towers Boo uh, Towers. şu seyahatlerini bir kaytara bulayalım. Personal, so we don't take a whole coach load of people. In uh, small and personal, so we don't take a whole coach load of people. Bolari mm gemolse, tarjima kusak. Biz kichik sayohatlarni ham saqlab qbiz uh, kichik sayohatlar tashkillashtirisshni ham yoqtiramiz va kichik sayohatni yoki shaxsiy sayohatlarni shuning uchun biz ko'p insonni oladigan ya'ni ko'p inson bo'ladigan sayohatlarni tashkillashtirmaymiz degan ma'noda keldi In Fact, fact, we we only only take take up up to to 15 15 people people on on this this tour. tour.

ya'ni operator qiz aytyaptiki biz o'zi ko'p inson bilan sayohat boshlashni yoqtirmaymiz da bir bor yo'g'i eng uzog'i o'n beshta bo'ladi garchi shu o'n ikki o'n uch kishi bilan sayohatni boshlasakda deyidi demak mana bu yerga yoziladigan so'z maksimum 15 people bo'ldi ya'ni 15 beshta odam buni so'z bilan ham yozishingiz mumkin farqi yo'q ya'ni ikkinchi savolning javobi 15 people yozildi keyingisiga bizga sana kerak sanada ham diqqatni oshirishimiz kerak chunki iestind insonni chalg'itadigan javoblar ko'p beriladi balkim javobni birinchi aytib keyin yo'qbi javobni aytishdan oldin bir qancha bir qator javoblarni aytib bo'lib ya'ni xato javoblarni aytib bo'lib oxiri to'g'ri javobni aytish mumkin yoki o'sha javob kelganda nimadir bo'ladi qandaydir bir shovqin eshitilib qolishi mumkin yoki past bo'lishi mumkin yoki talaffuz butunlay boshqacha bo'lishi mumkin inson chalkashib ketadigan chalkashibtga duch kelib qolishimiz mumkin hozir birgalikda all right. right so so do do you you run run these tours often? Oh, right. so do you run these tours often oh, right. so do you run these tours often siz bu sayohatni tez tez tashkillashtirasizmi ya'ni tez tez sayohat tashkil qilib turasizlarmi deb so'radi

We do them every weekend, with half of the terms. But at the moment, it's usually once a month at most. But at the moment, it's usually once a month at most. But at the it's usually once a month at Once a month at most. This is They first time. operator qiz aytyapti sezon vaqti kelsa har haftada bir marta bo'ladi a sezon bo'lmagan vaqti bo'lsa oyda bir bo'lishi mumkin And And when is the next one going? And when is is the the next next one one going? going? qachon? ana endi sanaga keldik. Next date ga. keyingisi qachon deb chunki yigit so'radi. Hmm. Let Let me see. Let me see. Ko'rishga jo'zat eting Uh, there's one in three weeks' time, which is April the eighteenth. There's one in three weeks' time, which is April the eighteenth. Yani, which khafte -like lagh vaft e -like chale -like be tasebarakin, uyan bolse onsekizinci April eken. Demak javab eighteenth April bol. Yazaman eighteenth April. talaffuzda e'tibor bergan bo'lsangiz mana shu joy g'alati yehil eshitildi eş yoki ki, kishini diqqatini o'ziga tortmaydi yana bir eshittiramiz yana bir marta butunlay boshqacha aytilgan chunki april chunkidiqqat bilan eshitgan bo'lsak keyingi savolning javobini topish uchun yana audioni davom ettiramiz demak xotinliham aytiladi bu aytdilar buni tez tez yutib ketishamiz vaqtni uchun. And then we don't have another one until June the 2nd. endi qarang mana shu yerda odam joy bor. Then we don't have one until June the 2nd. 2 iyulgacha boshqa biri yo'q ekan deydi ya'ni 2 iyulgacha boshqa yo'q bo'lsa ham shu 18 aprelda bor keyingisi 2 iyunda bor bo'ldi April the eighteenth is Talabuar. June the second, the job to the All right. Um, and is April a good time to go? Pretty good. Though the really good time is later in the year. I have to say though that the whale sighting is only one of the many things offered. Really? Yes. The hotel itself where you stay has great facilities. It's called the Palisades.

p a W -L, l i s a d a -E s shunday qilib birdan to'rtgacha bo'lgan savolning javobi xuddi shu tariqa topiladi uyda ham buni o'zingiz ko'proq mashq qilishingiz mumkin bemalol xohlasangiz soatlab bajaring muhimi listening mahoratingiz oshishi muhim boshqasi emas chunki siz imtihonda emassiz siz, siz natijangizni ko'tarish haqida qayg'urishingiz kerak bilimingiz nechiga arzigulik ekanini emas albatta qancha ko'proq mashq qilsangiz shuncha yaxshiroq natijaga erishasiz biz bugun shunchaki 1 dan 4 gacha bo'lgan savolni kembridgening 5 kitobidan namuna asosida amalda ko'rdik agar sizga ushbu video darsmanzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va video ostidagi like tugmachasini bosishni unutmang video qanchalik ko'p ko'rilsa shunga yarasha kelgusi videolar ham chiqariladi albatta e'tiboringiz uchun rahmat